kimyoning asosiy tushuncha va qonunlari 25 beshinchi test oddiy moddalar soni elementlar sonidan ko'p bo'lishiga asosan kimyoviy elementlar juftligini belgilang Ha, bu yerda 25 beshinchi savol ikki xil bo'lib qolibdi ikkalasini ham ishlab ketamiz Xo'p. Ha, bu yerda oddiy moddalar soni elementlar sonidan ko'p bo'lishiga asos bo'luvchi kimyoviy elementlar juftligini belgilang bu yerda nima demoqchi qachon oddiy moddalar soni kimyoviy elementlar sonidan ko'p bo'ladi masalan kislorod bu element va ikki xil oddiy modda hosil qiladi agar bitta element ikki xil yoki uch xil to'rt xil bir necha xil oddiy modda hosil qilsa bu alatropiya deyiladi va mana shu alatropiya mavjudligi evaziga oddiy moddalarni soni elementlarni sonidan ko'p bo'lib ketadi masalan bitta element bitta kislorod ikkita oddiy modda hosil qilsa boshqa elementlar ham ko'p oddiy modda hosil qilaversa oddiy moddalarni soni ko'p bo'lib ketadi elementlarni sonidan demak bu yerda aytmoqchiki allotropiya mavjud bo'lgan elementlarni belgilang demoqchi allotropiya qaysi elementlarda mavjudligini eslab o'tishimiz kerak davriy sistemaga o'tib olamiz bu yerda hozir mana davriy sistema daviy sistemada to'rtinchi beshinchi oltinchi guruhani asosiy elementlari bor bular uglerod kremniy germaniy qalay qo'rg'oshin azot fosfor mishak syurma vismut kislorod oltingurt selen telur poloniy mana shulardan faqat azotda yo'q alatropiya to'rtinchi beshinchi oltinchi guruhani elementlarida alatropiya bor faqat azotdan tashqari deb yodlab qolsak bo'ladi demak galogenlarni olmaymiz galogenlarda alotropiya yo'q uchinchi gruppa elementlarda alotropiya yo'q bularni olmaymiz olishimiz kerak bo'lganlari uglerod kremniy germaniy qalay qo'rg'oshin fosfor meshak syurma vismut kislorod oltingurt selent telur poloniy shularni olishimiz kerak faqat va vodorodda ham r yo'q demak hozir orqaga qaytib olamiz mana bu masalaga demak azot alatropiya yo'q b javob chiqarib tashlaymiz ftorda ham allotropiya yo'q demak uglerod alatropiya bor lekin brom galogen bunda allotropiya yo'q vodorod alatropiya yo'q kislorodda bor bu javobni ham chiqarib tashlaymiz oltinyugurtda bor allotropiya va fosforda ham bor demak d javobni olamiz bu savol ham xuddi shunday faqat oddiyroq qilib beryapti qaysi elementlar bir necha xil oddiy modda hosil qila oladi deb aytyapti bu yerda esa savol ozgina boshqacharoq lekin ikkalasining mazmuni bir xil